Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga jinshen iste'mol qilish mumkin bo'lmagan holatlarni taqdim etamiz. Davolanish maqsadida jinshenni iste'mol qilish biron a'zodan qon oqishi, homiladorlik, surunkali va yuqumli kasalliklarda va turli shamollashlarda mumkin emas. Jinshen iste'mol qilishning yomon oqibatlari yo'q, lekin u kuchli ta'sir qiluvchi vosita bo'lgani sababli qattiq bosh og'rig'i keltirib chiqarishi qon bosimi bor kishilarda juda sezilarli salomatlikning yomonlashuviga sabab bo'lishi mumkin. 45 yoshga yetmagan kishilarga uni iste'mol qilish mumkin emas. Ba'zi kishilarda uni muolaja sifatida iste'mol qilinganda ko'ngil aynish, qayt qilish, qon bosimi ko'tarilishi yuz berishi mumkin. Shu belgilardan birontasi kuzatilsa, darhol shifokorga murojaat qilish lozim. Kunning ikkinchi yarmida jinshen iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. 12 yoshga to'lmagan bolalarni jinshen bilan davolash mumkin emas. Jinshen bilan davolanayotib, mast qiluvchi ichimliklar ichish qat'iyan man etiladi. Albatta, ushbu maslahatlarimizga amal qilasiz degan umiddamiz. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.